Tan yıldızı, Uzbekistan Respublikası'nda hizmet gösterken artist Şahı Cahan Ergüreyf'ni davramız merkezine Kulturoz Karsaklar Aslı davratoriga taklif ederkenimiz ustoz san'atkor Şahı Cahan Ergüreyf bir karsaklar olsun az mehvalar. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar. Biz Ulug'va xalqaro aeroportidamiz aziz do'stlar. Kimda kim zapreti bo'lsa, deporti bo'lsa pastdagi telefon raqamlar. Bugun aeroportga kelishimizdan sabab 4 kishi kelgan yurtdoshlarimiz zapret bo'lgan edi va mana xudo xolasa bugun kutib olamiz. O'zimiz kutib olishga keldik do'stlar. Albatta aziz vatandoshlar, videoni tarqatib qo'ysangiz, kimda kim zapret bo'lgan bo'lsa, albatta ko'rib qolishadi. Chunki bir-birimizga yordam berib juda ham yaxshi narsa. Pastdagi telefon raqamlar WhatsApp, Telegram mavjud. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. To'g'ridan to'g'ri telefon qilmaysiz, albatta. Prost yozib yoki qilasiz bo'ladi. 24 soat ishlayapsiz. Like'ni gumlatamiz. Sizlarga kirib boramiz.